Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Mana endi hadis qudusini davom etkizamiz. Alloh taolo aytadi: "Va ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtu alayhi." Bandam uning zimmasiga farz qilganimdan boshqa men uchun sevimli bo'lgan biror narsa bilan menga suyukli bo'la olmaydi. Alloh taologa siz bilan bizni eng yaqin qiladigan amalni eng zo'ri bu farzlar. Undan keyin nafillar. Alloh taologa yaqin bo'lmoqchimisiz? Birinchi navbatda farzni bajaring. Farzni qilganda Allohga banda tezroq yaqinlashadi. Avvalambor farz, keyin orqasidan nafil. Shuning uchun Rabbimiz aytayaptiki, banda menga eng yaqin bo'ladigan, men uchun eng sevimli bo'lgan amal u qilishi mumkin bo'lgan. Nima ekan? Farzlar ekan. Agar banda Allohning amrida mustaqim bo'lsa, salomat bo'ladi. Agar amallarni qoyim qilsa, saodatli bo'ladi. Yana qaytaramiz. Banda Allohning amrida mustaqim tursa, salomat bo'ladi. Allohning amallarini, buyurgan amallarni bajarsa saodatli bo'ladi. Endi salomat bo'lish bilan saodatli bo'lishni farqi bor albatta. Har bitta odam ham salomat bo'lishni xohlaydi, ham saodatli bo'lishni xohlaydi. Bu narsa faqat iymon bilan, amal bilan bo'ladi. Iymon keltirdi, salomatsiz, amaldasiz, saodatlisiz. Alloh taolo nimani farz qilgan bo'lsa bizga, mana aytayapmiz, banda farzni bajarsa Allohga eng oson yo'l ekan yaqin bo'lishdir. Va bu farzlar bizni mutlaq hayotimizga, tabiatimizga, fitratimizga to'g'ri keladi. Masalan, ovqat yeyish farz. Bu narsa uni fitratiga, tabiatiga muvofiq keladi. Havo olish farz, chunki havo olmasa o'lib qoladi. Havo olish ham uni fitratiga, tabiatiga to'g'ri keladi. Suv ichish ham shunaqa. Endi birodarlar, siz bilan biz qiladigan farz amallar ham xuddi suv, havo, ovqat bizga muvofiq kelgandek vujudimizga. Farzlar shunday muvofiq keladi. Hamma qila oladi. Hamma zamonda qila oladi. Shuning uchun farz. Agar kishi farzni nimaligini tushunsa, haromni nimaligini tushunsa, shunda din uni ozodligini, hurriyatini cheklaydigan to'siq emas, balki uni saodatini kafillaydigan sabab ekanligini tushunadi. Qaytaraman. Farzni nimaligini tushunsa, haromni nimaligini anglasa, din uni hurligini, ozodligini cheklaydigan to'siq emas, balki buni saodatini ta'minlaydigan sabab ekanligini tushunadi. Agar shuni tushungan bo'lsak, biz zo'r dindor ekanmiz. Dindan, ibodatdan uzoq yurgan aka-ukalarimizni qarasangiz, nimaga masjidga kirishdan o'zini tiyadi? Chunki mana-mana ishni qila olmay qolaman deydi. Yo'q, u seni to'smaydi, aksincha seni saodatingga sabab bo'ladi. Birinchisi farz bo'ldi. Allohga vali bo'lishlik uchun qilishimiz kerak bo'lgan ish. Ikkinchisi nafl. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bandam nafl ibodatlarni bajarish bilan menga suyukli bo'ladi. Alloh taolo siz bilan bizni bandam deyapti. Nafl amalda Allohni bandasi qilar ekan, boshqalar emas. Allohning bandasi farzni bajaradi-da, o'shuncha nafl ham qiladi. Allohning bandasi naflni qiladi. Alloh taolo bilan qiladigan muomalamiz birodarlar aniq ravshan. Chunki Alloh taolo nima qilsak rozi bo'ladi, nima qilsak norozi bo'ladi, buni o'zining kitobida bayon qilib qo'ygan. Ammo odamlar bilan qiladigan muomalamizda aniqlik ravshanligi yo'q. Chunki bitta odam qiziqqon, bittasi og'ir bosiq. Bittasi injiq, bittasi bag'ri keng, bittasi baxil, bittasi saxovatli. Ular bilan muomala qilayotganingizda muayyan andoza, shablon yo'q. Masalan, qiziqqon odam bilan muomala qilyapsiz, peli kelib qolgan paytda shart bilgan ishini qilib qo'yishi mumkin. Odamlar bilan qilayotgan muomalamizda aniq bir andoza bo'lmaydi. Doim hushyor turish kerak. Ammo Robbimiz bilan qiladigan muomala aniq. Chunki innalloha yuhibbul mutavakkilin. Alloh tavakkal qiladiganlarni yaxshi ko'radi.
İnnallaha yuhibbul muhsini. Allah yaxşilik qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Va yuhibbul mutatahhirin. O'zini doim pok tutishni yaxshi ko'radiganlarni yaxshi ko'radi. İnnallaha yuhibbut tawabin. Allah tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Allah bilan qiladigan muomalamiz birodarlar aniq, ravshan va o'zgarmaydi. Shunaqa bo'lsa Alloh yaxshi ko'radi. Ammo odamlarchi? Bu yerda bir juda ham bir nozik nuqta bor. Agar banda Alloh tomonga qarab bir qadam bossa, Alloh u tarafga qarab bir necha qadam bosadi. Banda Alloh taologa qayta bo'ldi endi tavba qilay degan fikrni kallasiga olib kirishligi bilan hali hech narsa qilmadi qaranglar. Bo'ldi endi bugundan ichmayman dedi. Bo'ldi bugundan boshlab namozni boshlayman dedi. Shu fikr kallasiga kelishligi bilan Alloh taolo shu bandani qalbiga saodatni berib qo'yadi. Xotirjamlik berib qo'yadi, taskin berib qo'yadi. Shu etapdan o'tganmiz ko'pchiligimiz. Bo'ldi. Ertadan namoz boshlayman deganingizda bilasizmi qanaqa mazza qilgansiz? Eslang-da. Bo'ldi. Sigaretni tashladim bugundan boshlab dedingiz. O'sha momentni eslang-da. Alloh taolo bandasini tavbasiga shuna bir mushtoq bo'lib turadi. Alloh taolo bandasini tavba qilishini shunaqa yaxshi ko'radi, hali hech narsa qilmadi. Nima qildi faqat? Bo'ldi. Ertadan bomdodga chiqib namozni boshlayman deyishiga bilasizmi qanaqa xotirjam bo'ladi qalbi? Demak, Alloh tomonidan ijobat, Alloh taolo tomonidan javob nima bo'lar ekan? Juda ham tez bo'lar ekan. Asarlarda keltiriladi. لو يعلم المؤرضون انتظاري لهم وشوقي الى ترك معاصيهم لتقطعت اوصالهم من حبي ولماتوا شوقا الي هذه ارادتي بالمؤرضين فكيف بالمقبلين asarlarda keltirilyapti lekin eshiting qanaqa ajib agar dedi Alloh taolo agar mendan yuz o'girganlar meni ularga bo'lgan intizorligimni masiyatlarni tark qilishlariga bo'lgan shavqimni bilsa edi. Ularning qalblari menga bo'lgan muhabbatdan uzilib ketgan bo'lar. Hamda menga bo'lgan shavqlaridan vafot etgan bo'lardilar. Mendan yuz o'girayotganlarni menga qaytishligiga qanchalar mushtoqligimi, qanchalar shuni yaxshi ko'rishimi bilganida o'lib qolardi qalbi erib. Mendan yuz o'girganlarga bo'lgan irodam shunday. Endi menga iqbol qilayotganlarga nisbatan irodam qanday bo'lardi? Birodarlar, bizdan Alloh tomonga bir qadam bo'lsa, Robbimiz qalbimizga xotirjamlikni beradi. Taskinni beradi. Banda Alloh tomonga bir qadam bossa, Allohning valiylari qatorida bo'lishni xohlasa, farzni bajarsa, nafilni bajarsa, Robbisi qanaqa xursand bo'ladi, bilasizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Muslimning sahihlarida ushbu hadisni keltiradilar. Lallohi ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatub ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi fulan. Alloh bir bandasi tavba qilganda shunaqa xursand bo'ladiki, qanday xursand bo'ladi? Rasulat yaptilar. Sizlardan bir kishi safarga chiqdi. Tuyasini ustiga hamma ozuqasi, suvi, hamma tadorigini yuklab olgan. Sahroda ketayotganda tuyasi qochib ketdi. Quvvati yetolmadi. Hech narsa yo'q. Sahro o'rtasida. Endi nimani kutish qoldi xolos? O'lishini. Haligi odam o'tirdi, uxlab qoldi. Uyg'onsa tuyasi ustida turibdi. Shart turib ushlaydi tuyani. Buni xursandchiligi qanaqa bo'ladi? Alloh bandasi tavba qilganda shu qadar xursand bo'ladiki, sizlardan biringizning minib turgan tuyasi cho'l yerda qo'lidan chiqib qochsa, taomi va ichimligi tuyasida bo'lsa, u kishi tuyasidan umidini uzib, daraxt soyasida yotganida qarasaki tuyasi oldida turgan bo'lsa, uning tizginidan ushlab qattiq xursand bo'lganidan shunaqa xursand bo'lib ketdiki, Allohim, sen mening bandamsan, men seni Robbiman deb o'radi. Nimadan? Xursandchiligidan. O'zi nima demoqchi edi? Allohim, sen meni Robbimsan, men seni bandayman demoqchi edi, lekin xursandchiligidan shu darajada bir to'lqinlanib ketganidan sen meni bandamsan, men seni Robbiman deb o'yladi. Allohni xursand bo'lishligi birodarlar bundan ham ko'proq bo'ladi. Agar banda nima qilsa Alloh tomonga o'zi kerakmi bandasini tavba qilishi Allohga?
Allohga bir narsa kerakmi o'zi? Bu nimani belgisi? Alloh siz bilan bizni qanchalar yaxshi ko'rishligini belgisi. Mana shunday Robbimiz bor birodarlar. Mana shunday Robbimizga biz vali bo'lish intilishligimiz kerak bo'ladi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa birodarlar, qolganlarni yomon ko'rganligini bizga parvosi yo'q. Agar Alloh taolosi siz bilan bizni aziz qilgan bo'lsa, bandalarni xor qilgani bizga qizig'i yo'q. Agar Alloh biz bilan birga bo'lgan bo'lsa, hech kimni kuchi yetmaydi bizga. Agar Alloh bizga qarshi bo'lsa, bizga hech kimning foydasi tegmaydi. Xo'p, mana Alloh taoloning do'sti kim ekan? Iymon keltirgan, taqvo qilgan kishi ekan. Keyingi aytgan narsamiz, banda qanday qilsa Alloh taoloning valisiga aylanadi? Farzni bajarsa, nafilni bajarsa. Xo'p, buni ham qildi deylik. Endi Alloh yaxshi ko'rdi shu bandasini. Vali qildi o'ziga. Endi buni qadam bilamiz. Vali bo'ldikmi biz? Mana endi hadis qudusi davomini o'qiymiz. Fayda ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi. Nafillarni qilar ekan men uni yaxshi ko'rib qolaman dedi. Yaxshi ko'rib qoldi, o'ziga do'st qildi. Endi do'st bo'lganligining alomatini ko'ring. Bas agar uni yaxshi ko'rib qolsam, men uning eshitadigan qulog'i bo'laman. Qulog'ingizga faqat Allohni rozi qiladigan narsa kirganda rozi bo'lasiz. Allohdan norozi qiladigan narsa quloqingizga kirsa, bundan norozi bo'lasiz. O'lchovingiz bor endi siz. To'g'ri kelgan narsani eshitib qo'yolmaysiz. To'g'ri kelgan gapga quloq tutib qo'yolmaysiz. Chunki Robbi sizni yaxshi ko'rdi, quloqingizni isloq qildi. Qarang. Inson umri davomida millionlagan mavzuda suhbat quradi. Millionlagan temani eshitadi. Endi bularning ichida qaysinisi botil, qaysinisi haq, agar o'ziga qolsa ajrata olmaydi. Chunki birodarlar, botinning turi ko'p. Botinning turi ko'p. Agar Alloh taolo o'zi quloqini ochmasa, o'zi quloqini isloq qilmasa, eshitgan narsasini to'g'ri deb ketaveradi. Hozir shunaqa zamon. Hozir odamlarni hayotini, ongini, dunyoqarashini ommaviy axborot vositalari boshqaryapti. To'g'rimi? Bitta kanal ochasiz YouTube'ga. Bitta odamni suratga olib, videoga olib turib, qo'yib tagiga bir narsalar yozasiz, tuhmat bo'xtonlarni qilasiz, ketdi. Ketaveradi. Mana bu suratga tushgan ekan, u montaj qilib bo'lganiga aql yetmaydi. Photoshop bor. Xullas, ming xil programma bor. Musulmon odam shunday bir narsani eshitgan paytda qabul qila olmaydi. Inja akun fasiqun binabayin fatabayyana degan Qur'onda Alloh. Ey iymon keltirganlar, bir fosiq xabar olib kelsa, bir fosiq kishi xabar olib kelsa, tekshiringlar degan. Ishonmay tur bunga deydi. Hozir juda oson bo'lib qoldi odamlarda haqdan burib olishlik, kallasiga bir noto'g'ri fikrlar kirgizib qo'yishlik. Ammo Alloh o'ziga do'st tutgan valisini qulog'i bu narsalarni qabul qila olmaydi. Xo'p, birinchisi, demak, Alloh taolo agar bir bandani o'ziga vali qilgan bo'lsa, nima qilar ekan? Uni quloqini isloq qilar ekan. Ikkinchisi, va basaruhu allazi yubsiru bihi. Agar Alloh do'st qilgan bo'lsa, uni ko'radigan ko'zi uzun bo'laman, deyapti Alloh taolo. Ko'zimiz ko'rib turgan narsalarni birodarlar, zohiri bor, botini bor. Tashqi ko'rinishi bor, orqasidagi haqiqati bor. Mu'min odam juda bir hashamatli balat imoratni ko'radi. Nohatta bir katta pul sarflangan, lekin shu pulni sarflagan odam haromdan pul topgan. Gavhar modda sotgan, tuhmat qilgan, bo'xton qilgan, riboga pul bergan. Bu imorat har qancha chiroyli bo'lmasin, bu mu'min bu uyda egasini hurmat qilmaydi, haqir ko'radi. Chunki uni ko'zida bu banda Allohning ko'zida haqir bo'lganligi uchun bu bandaning ko'zida ham haqir. Endi oddiyroq solingan uy egasi haloldan pul topgan, halollik bilan tirishchilik qilgan. Bu odamni hurmat qiladi. Ko'zimiz ko'rgan narsaning orqasida birodarlar haqiqati bor. Alloh do'st qilgan bo'lsa sizni o'ziga, mana shu haqiqatni ko'radigan qilib qo'yadi. Demak, Alloh sizni o'ziga vali qilgan bo'lsa, eshitadigan quloqingiz Alloh bo'ladi. Ko'radigan ko'zingiz Alloh bo'ladi. Keyingisi, va yadahu allati yabtishu biha. Ushlaydigan qo'li ham o'zim bo'laman, deydi Alloh taolo. Alloh agar o'ziga vali qilsa, qo'limiz harom narsaga bormaydi. Tarozidan urmaydi. Biroqda haq qolsa, obor beradi. To'rtinchisi, va rijlahu allati yamshi biha. Yuradigan oyog'i ham o'zim bo'laman, deyapti. Gunoh masiyatga yurmaydi. Harom ishga yurmaydi, chunki Allohning valisi. O'zimizdan istaylik. Ko'zimiz, quloqimiz,
Kolumuz, ayağımız. Mana şunday turibdi mi? Ha şunday turibdi. Alhamdulillah. Endi nima bor bizga buni buyog'iga? Agar shunday bo'lsa nima bor bizga? Va insalani la utiyanna. Endi shu banda mendan so'rasa, albatta so'raganini beraman. Ya'ni duosi mustajob kishilardan. Duosi ijobat bo'ladigan kishilardan. Alloh valiyul ladina amanu. Alloh iymon keltirganlarning do'sti. Birodar, iymon keltirdik, taqvo qildik. Alhamdulillah. Farzni bajardik, nafilni ado qildik. Alhamdulillah. Alloh taolo ko'radigan ko'zimiz, eshitadigan quloqimiz, ushlaydigan qo'limiz, bosadigan oyog'imiz bo'ldi. Alhamdulillah. Duo qilsin deyapti Alloh taolo. Ijobat qilaman. Duo qilgan paytimizda birodar, ijobat bo'lishigida shubhalanmaylik. Wala in ista'azani la uizanna. Agar mendan panoh tilasa, albatta unga panoh beraman. Alloh valiyul ladina amon. Alloh mu'minlarning valisidir. Buni ma'nosi nima? Alloh o'zini do'stlarini, valilarini qo'llaydi, nusrat beradi, himoya qiladi. Demak, al-vali Alloh taoloning mana shu ismi, al-vali ismi, al-mavlo ismi odam bolasi uchun, mu'min kishi uchun eng yaqin ismlardir. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo dedi: "Kim mening biror do'stimga dushmanlik qilsa, unga urush e'lon qilaman. Bandam uning zimmasiga farz qilganimdan boshqa men uchun sevimli bo'lgan biror narsa bilan menga suyukli bo'la olmaydi. Bandam nafil ibodatlarni bajarish bilan menga suyukli bo'lib boraveradi, hatto uni yaxshi ko'rib qolaman. Agar uni yaxshi ko'rib qolsam, uning eshitadigan qulog'i bo'laman. Ko'radigan ko'zi bo'laman, tutadigan qo'li bo'laman, yuradigan oyog'i bo'laman. Agar mendan biror narsani so'rasa, albatta unga ato qilaman. Agar mendan biror narsadan panoh tilasa, albatta unga